Qur'oni Karimning Baqara surasida shunday bir oyat bor. Unda shunday deyiladi: Sizdan aroq haqida so'raydilar. Aytingki, unda zarar va foyda bordir, biroq zarari foydasidan ko'proqdir. Savol shunday: Chindan ham aroqdan foyda olish mumkinmi? Agar foyda olish mumkin bo'lsa, bu qay tarzda? Avvalo aytib o'tishimiz kerakki, oyati karimaning ma'nolarini, tarjimasini noto'g'ri yozilgan. Oyatda sizdan aroq haqida so'raydilar demagan, balki sizdan qimor va aroq haqida so'raydilar deyilgan. Shuning uchun orqada bularda deb jam bilan kelyapti. Haqiqatdan mana shu ma'nodagi oyat kalima bor. Auzu billahi minash shaytonir rajim. Es'alunaka anil khamri wal maysiri. Qul huma qul fihima ismun va manafi'u lin-nasi. واسمهما اكبر من نفعهما degan oyat kalima. Xo'p, bu Qur'oni Karimda aroq haqida tushgan bir necha oyatlardan ikkinchisi hisoblanadi. Bu yerda Alloh subhanahu va taolo aroq va qimorni haqida so'rov va uni javobiga bularda ham foyda ham zarar bor, zararlari foydalaridan kattaroqdir degan ma'noni anglatishni uqtirgan. Endi savol, o'sha qimor bilan aroqni foydasi nima degan yerga borib taqalmoqda. Ulamolarimiz mazkur oyati karimaning tafsirida bu savolga javob berganlar. Bu yerdagi foyda o'sha vaqtning tushunchasiga binoan bo'lgan foydadir. Islomda buni foyda deb ta'kidlash ma'nosi yo'q, balki o'sha vaqtni tushunchasida bular foyda bo'lib ko'ringan. Qimorning o'sha qo'shtirnoq ichidagi o'sha vaqtda tushunilgan foydalaridan biri qimorda yutgan qimorboz cho'tal deb ba'zi bir kishilarga, kambag'allarga o'sha yutgan pulidan bir qismini taqsimlab berar ekan, shuni foyda deb tushunganlar. Aroqni foydasi esa uni sotib pul topish, buni foyda deb bilishgan. Va shunga o'xshash aroqni ichgan paytda o'sha vaqtida bir oz botir bo'lib, jasorat qo'zib, urushga qo'rqmay kiradigan holatlari bo'lgan ekan, mana shuni ham foyda deb tushunganlar. Bu aroqni va qimorni asta-sekin yo'q qilish uchun Qur'oni Karimda ko'rilgan chora-yi tadbirlar orasida kelgan oyatlardan bittasidir. Mana shunday qilib, bu aroqsiz umr o'tib bo'lmaydi, busiz hayot hayot emas degan tushunchadagi odamlarga asta-sekin tushuntirilyaptiki, ha to'g'ri, sizlar har narsa deyishinglar mumkin, lekin buni zarari ko'p foydasidan. Keyin hamma yoq zarar ekani va oxiri demak harom qilishgacha borib yetilgan.